Assalomu alaykum bilim yetanqoq abituriyentlar. Biz bugungi darsimizda kvadrat funksiya mavzusini ko'rib chiqamiz. Ushbu mavzuni diqqat bilan tinglasangiz, mavzudagi misollarni yecha olasiz. Demak, kvadrat funksiya. Kvadrat funksiyamizning ko'rinishi quyidagicha: y teng ax kvadrat plus bx plus c. Ko'rinishida bu yerda a 0 ga teng bo'la olmaydi. A teng 0 bo'lganida x kvadrat yo'qolib ketadi va bu chiziqli funksiyaga aylanib qoladi. Endi bu kvadrat funksiyaning grafigi qanday? Kvadrat funksiyamizning grafigi parabola. Endi bu kvadrat funksiyamizni koordinat o'qlarida chizib olamiz. Mana kvadrat funksiyamizni chizib oldik. Endi bu yerda kvadrat funksiyamizni grafigiga to'xtalsak, kvadrat funksiyamizni bular shoxlari. Ba'zi bir kitoblarda kanallari deb ham yuritiladi. Demak, biz shoxlari. Kvadrat funksiyamizning shoxlari. Bu cheksiz davom etadi. Endi kvadrat funksiyamizni uchi qayerda? Kvadrat funksiyamizni uchi. Demak, bu y0 va x0. Demak, kvadrat funksiyamizni koordinatalari x0 va y0 orqali belgilab olamiz. Demak, parabola uchi. Uchining koordinatasi. Endi parabolamiz x o'qini kesib o'tgan nuqtalarini x1 va x2 deb belgilasak, bu x1 va x2 parabolamizning nollari deyiladi. Nima uchun nollari? Nimaga deganda, x o'qini kesib o'tgan bu nuqtalarimizda y'imiz 0 ga teng. Demak, funksiyamizni ko'rinishida y'ni o'rniga 0 ni qo'ysak, mana bu kvadrat tenglama kelib chiqadi. Bu tenglamani siz bilasiz. Bu tenglamani hisoblaganimizda x1 va x2 yechimlar kelib chiqadi. Biz kvadrat tenglama mavzusini o'tganimizda biz faqat shu x1 va x2 ni bilganmiz. Endi kvadrat funksiya mavzusi kengroq va biz bu grafikni to'liqroq ko'ra olamiz. Demak, x1 va x2 parabolaning nollari ekan. Endi keyingi ma'lumotimiz bu simmetriya o'qi. Parabolaning simmetriya o'qini chizib oldik. Bu x0 nuqtadan o'tadi. Demak, bu o'q simmetriya o'qi. Endi simmetriya tenglamasi nima? Simmetriya tenglamasi shu o'q qayerdan o'tgan? X0 dan o'tgan. Demak, bu chiziq tenglama qilib olsak, x teng x0 ko'rinishiga keladi. Demak, bu simmetriya o'qining tenglamasi.
Endi bu yerda siz parabolan nollarni qanday qilib topishni bilasiz? Bu oddiy kvadrat tenglama. Endi parabola uchining koordinatalarini qanday qilib topib olamiz? Buni formulalarini ko'rsatib o'tamiz. Demak, x0 parabola uchining absissasi qanday qilib topiladi? Minus b taqsim 2a. Demak, bu parabolaning uchini absissasi, ordinatasi esa shu x0 nuqtani kvadrat funksiyamizning har bir x larini o'rniga qo'yib chiqsak, demak, funksiyamizni ordinatasi kelib chiqadi. Bu parabola uchining ordinatasi. Ax0 ning kvadrati plus bx0 plus s. Shu parabola uchining ordinatasini topishni yana bitta formulasi bor. Bu minus d taqsim 4a formulasi orqali topsak ham bo'ladi. Endi bu kvadrat funksiyani qanday yasashni o'rganib olamiz. Demak, bu kvadrat funksiyamizda a 0 dan katta bo'lsa, a 0 dan kichik bo'lsa. A 0 dan katta bo'lsa, parabola shohlari yuqoriga yo'naladi. Agarda a 0 dan kichik bo'lsa, parabola shohlari pastga yo'naladi. Endi diskriminant 0 dan katta bo'lsa, diskriminant 0 dan katta bo'lsa, parabola OX OK'ni 2'te noktadan kesib ötadi. Eğer de diskriminant 0'ga teng bo'lsa, parabola OX OK'ga urinadi. Demak, OX OK'ga urinadi deganda biz bitta nuqtada urinishini tushunamiz. Endi oxirgi diskriminant 0 dan kichik bo'lganda parabola OX OK'ni kesib o'tmaydi. Shu ma'lumotlarni bilib olsak, demak biz kvadrat funksiyamizni qanday chizilishini aniq ayta olamiz. Endi o'sha yuqoridagi ma'lumotlarga asoslanib kvadrat funksiya chizib ko'ramiz. Masalan, diskriminant 0 dan kichik bo'lsin, a 0 dan katta bo'lsin. Bu holatda kvadrat funksiya qanday qilib yasaladi? Diskriminant 0 dan kichik bo'lganda biz OX OK'ni kesib o'tmaydi dedik. A 0 dan katta bo'lganda biz parabola shohlari yuqoriga yo'naladi dedik. Demak, bizning kvadrat funksiyamiz quyidagicha yasalishi mumkin. Yoki bu yerda, yoki bu yerda. OX OK'ni kesib o'tmasa bo'ldi. Endi yana bitta ko'ramiz.
iskanlan 0 ga teng, a 0 dan kichik bo'lsin. Bu holatda qanday qilib yasaladi? Diskriminant 0 ga teng bo'lganida, demak, parabolamiz OX o'qiga urinadi. A 0 dan kichik bo'lganida parabola shoxlari pastga yo'naladi dedik. Demak, bizning kvadrat funksiyamiz, parabolamiz mana bunday yasalishi mumkin. Yoki bu yerda. Faqat yuqorida yasalmaydi va shoxlar yuqoriga yo'nalmaydi. 3-chi misol bilan yakunlaymiz parabola yasashni. Bu misol qanday bo'lsin? Diskriminant 0 dan katta, a 0 dan katta. Demak, bizning parabola bunday yasalishi mumkin. Diskriminant 0 dan katta, demak, OX o'qini 2 ta nuqtadan kesib o'tadi. A 0 dan katta shoxlari yuqoriga yo'nalgan. Endi kvadrat funksiyamizning qiymatlar sohasi va aniqlanish sohasiga to'xtalsak. Birinchi. Y teng AX kvadrat plus BX plus C. Bu kvadrat funksiyamizni aniqlanish sohasi va qiymatlar sohasini aytib o'tamiz. Aniqlanish sohasi. Demak, minus cheksiz, plus cheksiz. Bu yerda hech qanday biz uchun to'siq yo'q. Ildiz yoki mahrajda turgani yo'q funksiyamiz. Shuning uchun aniqlanish sohasi minus cheksiz, plus cheksiz. Qiymatlar sohasi esa ikki holatga bo'linadi. Birinchi holat. Agarda x kvadrat oldidagi a parametrimiz 0 dan katta bo'lsa yoki 0 dan kichik bo'lsa. Agarda kvadrat funksiyamizning x kvadrat oldidagi koeffitsientimiz 0 dan katta bo'lsa, funksiyamizning qiymatlar sohasi y 0 dan plus cheksizgacha bo'ladi. Y 0 olinadi. Agarda koeffitsientimiz 0 dan kichik bo'lsa, minus cheksizdan y 0 gacha. Quyidagicha topiladi qiymatlar sohamiz. Endi keyingi holat. Bu yerda funksiyamiz juft darajali ildiz ostida turgan bo'lsa. Plus ko'rinishida. Aniqlanish sohasini aytib o'tamiz. Aniqlanish sohasi, agarda funksiyamiz juft darajali ildiz ostida bo'lsa, aniqlanish sohamiz bu funksiya albatta 0 dan katta bo'lishi kerak, 0 ga teng bo'lishi ham mumkin. Endi qiymatlar sohasiga o'tsak, yana shu ikkita holat. A 0 dan katta bo'lishi kerak yoki a 0 dan kichik bo'lishi kerak. Agarda koeffitsientimiz 0 dan katta bo'lsa, kvadrat funksiyamizning qiymatlar sohasi y 0 dan plus cheksizgacha bo'ladi. Bu albatta yuqoridagi ko'rinishga o'xshamaydi, shuning uchun bu yerda ildiz ham qatnashadi, albatta juft darajali ildiz. Bu yerda nechanchi darajali ildiz bo'lsa, bu yerda ham shu darajali ildiz bo'ladi. Masalan, bu yerda 6-chi darajali ildiz yoki 8-chi darajali ildiz bo'lsa, bu yerda ham 6 yoki 8 qo'yilishi mumkin. Va albatta kiradigan kavsdir. Endi agarda koeffitsientimiz 0 dan kichik bo'lsa, biz yuqoridagi holatga qarasak, minus cheksizdan y 0 gacha edi. Albatta bu yerda ildiz yo'q edi. Endi bizda ildiz bo'lsa, minus cheksizdan bo'la olmaydi. Nimaga deganda, juft darajali ildiz ostidan hech qachon manfiy son chiqmaydi. Shuning uchun 0 dan
juft darajali ildiz ostida y 0 gacha. Bularning ikkalasi ham kiradi. Endi 3-chi holatga o'tsak. 3-chi holatimizda taxmin qilayotgan bo'lsangiz kerak, bu yerda tok darajali ildiz ostida funksiyamiz qatnashsa qanday bo'ladi? Bu funksiyamizning aniqlanish sohasi va qiymatlar sohasini aytib o'tamiz. Aniqlanish sohasi tok darajali ildiz ostida har qanday son turishi mumkin. Demak, aniqlanish sohasi minus cheksizdan plus cheksizgacha har qanday son bo'lishi mumkin. Qiymatlar sohasi yana shu ikki holat. Agarda a koeffitsientimiz 0 dan katta bo'lsa yoki a koeffitsientimiz 0 dan kichik bo'lsa. A koeffitsientimiz 0 dan katta bo'lsa, y 0 dan plus cheksizgacha albatta y 0 imiz yana shu ildiz ostida nechanchi darajali ildiz bo'lsa, albatta shu darajali ildiz ostida turadi. Tok darajali ildiz 3, 5, 7-chi darajali ildizlar bo'lsa, bu yerda ham shunday darajali ildiz olinadi. Agarda koeffitsientimiz manfiy bo'lsa, minus cheksizdan y 0 gacha tok darajali ildiz ostida. Nimaga minus cheksizdan bo'ldi? Tok darajali ildiz ostidan manfiy son ham chiqa oladi, shuning uchun minus cheksizdan y 0 gacha bo'ladi. Yana bitta ma'lumot aytib o'tsak, bu ma'lumotimiz qo'shimcha ma'lumot bo'la qolsin. Bizga biror bir funksiya berilgan bo'lsa, bu funksiyani biror bir vektorga, s vektorga, a b koordinatali vektorga paralel ko'chirsak, qanday funksiya hosil bo'ladi? Agarda biz biror bir funksiyani biror bir vektorga paralel ko'chirsak, bunday funksiya hosil bo'ladi. Argumentidan vektorimizning birinchi koordinatalarini ayiramiz funksiyamizning argumentlaridan va ikkinchi koordinatamizni qo'shamiz. Demak, bizda bunday funksiya hosil bo'ladi. Masalan, bitta misol ko'rib o'tsak, shu ma'lumotimizga biror funksiya berilgan bo'lsin. Soddaroq funksiya va bu funksiyamiz biror bir vektorga paralel ko'chirilsin va qanday funksiya hosil bo'ladi? Demak, bizga keyingi hosil bo'lgan funksiya kerak. Yuqoridagi ma'lumotga asosan, demak, qanday funksiya hosil bo'ladi? Demak, har bir argumentidan birinchi vektorimizni birinchi koordinatasini ayiramiz. Va shu funksiyaga ikkinchi koordinatasini qo'shamiz. Qanday funksiya kelib chiqadi? Demak, bu yerni hisoblasak, shunaqa ko'rinishdagi funksiya kelib chiqadi. Yoki buni soddalashtirsak, quyidagicha funksiya kelib chiqadi. Darsimizni shu bilan yakunlaymiz. Bu dars sizga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.